Assalomu alaykum qadrli kanalimiz muxlislari. Bugun biz sizlar bilan Androidda stream qilishni o'rganamiz. Bundan oldin esa kanalga obuna bo'ling va like bosing. Demak, biz Androidda stream qilishimiz uchun biz programmani ko'chirib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun Play Marketga kirib Stream OBS deb yozamiz. Yoki Stream Lab. Mana to'g'ri 1 MB ekan, bu programmani ko'chirib ustanovka qilamiz. Bu programmada yana YouTube'dan tashqari Twitch'ga, YouTube Gaming'larga ham streamni olib borsangiz bo'ladi. Programmaga birinchi bor kirganimizda bizga YouTube akkauntimizni so'raydi. Biz YouTube akkauntimizga kirib olishimiz kerak bo'ladi. Chunki biz o'zimizni YouTube akkauntimizdan streamni olib boramiz. Demak, biz o'zimizni kanalimizda stream qilamiz. Buning uchun bizning akkauntimiz kerak. Akkauntni login va parolini kiritib kirib olamiz. Bundan so'ng programma ochiladi va bizga 6 ta widgetni taqdim etadi. Bular: Alert Box, Event List, Chat Box, The Jar va qolganlari. Biz bularni hammasini tanlamay, 3-tasini tanlab olamiz. Bu Alert Box, Event List va Chat Box. Keyin Done tugmasini bosamiz. Va razrishenialarni beramiz. Bo'lsa programma ishlamaydi. Mana programmaga kirdi. Biz endi nastroykalarni ko'rib chiqamiz. Buning uchun chap tomondagi 3-ta chiziqchali knopkani bosib, settings tugmasini bosamiz. Streaming platform YouTube'ni tanlaymiz, chunki biz YouTube'ga streamni olib boramiz. Keyin esa bu yerdan broadcast degan menyuni topamiz. Mana bu menyuga kiramiz. Bu yerda siz stream qilayotganingizda uni razrishenyasini, FPS'larini, hamma yo'llarini belgilab, o'zingizning internetingizga moslab olasiz. Internet sekin ishlasa katta razrishenya bermaymiz. Bo'lmasa stream juda ham qatiydi. Bitrate'larda ham xuddi shunaqa. O'zingizning internetingizga moslab olasiz. Audio degan nastroykani tegmasak ham bo'ladi. U ham o'zingizni telefoningiz yoki naushnik yoki mikrofonga moslab to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Undan keyin endi chiqib streamni grafikasini, grafik dizaynini to'g'irlashga o'tamiz. Buning uchun tepadagi 3-ta chiziqchaga bosib, editor degan tugmani bosamiz. Bu yerda bizga mana 3-ta widget qo'shildik, ularni hammasini taqdim etdi. Biz endi hozir chatni birinchi bo'lib joylashtirib olamiz. Widgetlarni qo'shib oldik, endi biz tekst qo'shamiz. Buning uchun tekst degan knopkaga bosib, xohlagan yozuvingizni yozasiz. Masalan, like bosing. Va uni shriftini, rangini to'g'rilab olasiz o'zingizga moslab. Bunaqa shriftlarni xohlagan joyiga joylashtirishingiz mumkin. Bu dizaynda juda ham katta rolni o'ynaydi va yangi obunachilar yoki like'lar yig'ishga yordam beradi.
Endi esa rasm qo'yamiz. Men oldindan bitta rasm tayyorlab olganman, buni qo'shaman. Bu Pixel Lab'da yasalgan rasm. Agar buni o'rganmoqchi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling. Ertaga buni yasashni o'rgataman. Like bosing degan rasmni mana qo'shib oldim. Bu PNG rasm. Foni yo'q. Uni ham joylashtirib olamiz. Endi do'stlar, endi streamni boshlash uchun o'rtadagi qizil knopkaga bosamiz. Bu yerdan persistent degan knopkani bossak, bizning streamimiz boshlanadi. Ana boshda birinchida turgan knopka persistent. U knopkani bosamiz va streamimiz ishga tushadi. Mana bosdim. Getting video, getting starting. Streamimiz boshlandi. Bu hamma podpishiklaringizga bordi uzi. Podpishiklaringiz uvidomleniyani ko'rishi bilan streamga kirishni boshlaydi. Mana ko'rishlaring mumkin, stream bo'ldi. Men o'zim ikkinchi telefonimdan ko'rdim, videoga olib mana mayka qo'yib yubordim. Shu bilan videoyimiz oxiriga keldi. Like bosing, kanalga obuna bo'ling. So much.